Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bugun Sirdaryo viloyatiga yana bir mijozimizga Xunji mototsiklini sotdik 33 million so'mga. 1,5 tonnalik, 1,40 2 metrlik kuzov. Kabinkasi bilan, kabinkaning narxi 200 dollar. Kredit asosida, o'sha kreditga mahallada hokim yordamchisi bor. O'shanga borib ariza topshirasizlar. Yagona darchadan elektronik klich parol olib Telegramga tashlab bersalaringiz, shartnoma qilib yetkazib beramiz. Manzil Toshkent viloyati Bo'ka tumanida joylashgan. Xunji mototsiklimiz. Naqd pul kredit bessin asosida qilib beramiz. Kimga shunaqa mototsikllar qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Dastavkalarimiz bepul. O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz. Dastavka qilib yetkazib beramiz Sirdaryo viloyatiga. Telefonlarimiz ekran ostida qoldiramiz. Tushunmagan joylar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Viloyati Bo'ka tumani manzili. Narxi 33 million so'm bo'ldi. 1,5 tonnalik. Elektrichka so'rayotgan akalarimizga Elektriski Babu Motors firmasidan 1,5 tonnalik, narxi 22 million so'm. 500 kilolik 18 million so'm. 1 tonnalik emas 20 million so'mdan. Eldosh so'rayotgan akalarimizga Eldosh mototsikllarimiz 33 million so'mdan 1,5 tonnalik benzinli mototsikl. Motor qismiga 2000 km garantiya beriladi. Motor qismiga 2000 km garantiya beriladi benzinlilarga. Elektriski mototsiklda hamma turidan bor. Narxlari 10 milliondan boshlanib 33 million so'mgacha elektrichka mototsikllar bor. Biroy kafolati bilan qilib beramiz. Kimga shunaqa mototsikllar qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Dastavkalarimiz bepul O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz. 2000 km garantiya beramiz motor qismiga. Kabinka teng so'rayotgan akalarimizga modelni kabinka ham sotiladi. Narxi 250 dollar. Qo'sha balon so'rayotgan akalarimizga mana qo'sha balon ham bor. Qo'sha balonda narxi 38 million so'm. 2,5 tonna yuk oladi. Real moto 33 million so'mdan 1,5 tonnalik. 2 tonnalik 36 million so'm. Kimga shunaqa mototsikllar qiziq bo'lsa, yana aloqaga chiqasizlar. Dastavkalar bepul. Tushunmagan joylar bo'lsa, telefon orqali tushuntiramiz hammasini.